Cho'ng'ara 260 gektar maydondan iborat. 1641 nafar O'zbekiston fuqarolari 427 ta xonadonda istiqomat qiladilar. Manzilda o'zbek va qirg'iz millatiga mansub aholi yashaydi va asrlar osha do'stlik rishtalari ikki xalq orasida mustahkamlanib kelgan. Bu yerliklar asosan guruch yetishtirish bilan shug'ullanadilar. Cho'ng'ara guruchining dong'i esa xorij oshxonalariga ham yetib borgan. Guruch yetishtirishning o'ziga yarasha zahmatlari bor. Biz ana shunday oilaning kundaligiga guvoh bo'ldik. Sholi ekishdan guruch bilan shug'ullanamiz, guruch yetishtirish bilan. Ana shu yoshligimizdan esimiz tanigandan beri shu dehqonchilik bilan shug'ullanamiz. Abujon aka Mamadiyevning xonadonidamiz. Sholi poyalarini begona o'tlardan tozalashlari kerak bugun. Shu uchun er-xotin dalaga yo'l oladilar. Yo'l oldidan Abujon aka mevalar uzadi. Bir tarafda uzum bo'lsa, yana bir tarafda shaftoli. Dilorom opa ham dalaga tayyorgarlikni boshlab yuborgan. Non, shirinlik va choy damlaydi. Ana keyin Abujon aka uzgan mevalar ham tugunchaga tushadi. Men bu yerga kelin bo'lib tushganimga 30 yil bo'ldi. Xudoga shukr. Farzandlarimiz bor. Birinchi kelganimizda bu sholini ko'rib hayron bo'lganmiz. Ichiga tushib o'tashga to'g'ri kelgan. Suvlarni ichida oyoq qo'ysang, dey kirib ketar ekan, xuddi ilon o'rmalaganday bo'lib qochar edim. Chop-chop qilib ish qilib yurganganmiz. Dala tomon yo'l oladilar. Opaning qo'lida tugun bo'lsa, akaning qo'lida ketmon. Dehqonning aytishicha, buni ham o'ziga yarasha mashaqqati bor. Har bitta ishda mashaqqat bo'ladi, lekin buni mashaqqati og'irroq desam bo'ladi. Negaki buni 4 oy kutasiz birinchidan ekkandan keyin. Uning ichida albatta mehnati og'irroq. Suvni ichida yurib uni o'taysiz, shollar. Suvni ichida yurish o'zi bir qiyin, endi suv ichida yursangiz qanchalik qiyin mashaqqat. Uning keyin o'rish bor. Keyin bu ko'proq chang-ku. Sholni o'rishingiz, yanchishingiz, oqlashingiz, changni ichida ish qilasiz. Bu mashaqqat bu ham ancha. Bu yerdagilar asosan yerlarga cho'ng'ara devzrasini ekadilar. Urug' qadash mavsumi esa may oyidan boshlanadi. Endi bu 4 oy davomida pishaydigan endi buni albatta uni birinchi navbatda suvi. Doimiy ravishda suv ichida turish kerak. Suvni qavarib turamiz, qarab turamiz. Uni keyin o'z vaqtida dorisini berish kerak. Uni qilmasangiz jina bo'lmaydi. Keyin biz asosiy chaylatish uchun haligi temir ishtanga qilamizda yipga bog'lab turib, uni ichida suvni ichida yaqa, bu yoqqa qilganimizda sholni chaylash kerak. Chaylasa keyin sholni guruchi yaxshi bo'ladi, chaylasa ko'payadi bu. Shuni hisoblari bor. Undan tashqari o'tash kerak. Ana shular eng asosiysi o'shular. Qolgani keyin pishganda o'rish kerak bu. Obujon akaning oila a'zolarining hammasi sholi guruch bo'lgunga qadar harakatda bo'ladi. Chunki hammamiz bandimizda dehqonchi asosi shu bilan tirikchilik qilamiz endi asosiy ishimiz shuda. Kerak bo'lsa nevaralar ham chiqadi, shular bilan qiziqadi. Ha deydi, bizda o'rganadida bular nima qiladi? Biz ham ilgari shunaqa o'rganganmiz. Bolalar ham nevaralar shunda o'rganib, xudo xolasa bizdan keyin ham shuni davom ettiradi degan niyatdamiz endi xudo xolasa. Dehqonlarning so'zlariga qaraganda bu yerliklar kuz mavsumida cho'ntagi to'ladi. Sababi guruch pishib yetishadi. Manzilda turli hududlardan kelgan xaridorlar ko'payadi. Kuzda biz boy bo'lamiz. Kuzgacha mehnat qilamiz va kuzga borib hali mehnatingizni samarasini ko'rasiz-da. Endi bir chiroyli bo'lib sholar chiqadi. Hamma yo'q bir ajoyib bo'ladi. Aytgandan keyin o'zi asli ko'rib havas qilib o'zi boy bo'lib bo'lasiz. Sholi uyga kirguncha boy bo'lib bo'lasiz. Sholi uyga kirgandan keyin o'zi boshqacha bo'ladi. Bitta osh qilib yeganda chiqib ketadi hammasi. Cho'ng'ara guruchi tillarda mashhur va bu yerda o'stiriladigan guruch va yetishtirilgan guruchlarni xorijliklar ham iste'mol qiladi va ularga ma'qul keladi. Bu yerliklarni aytishicha, guruchni mazali bo'lishining asosiy sababi mana bu So'x daryosi. Va So'x daryosidan suv ichib katta bo'lgan o'simliklarni mazasi ham boshqacha bo'ladi deydi bu yerliklar. So'x daryosini oqib kelishi bizga So'x daryosini kelgani bizni omadimiz. Chunki bu suv toza suv. Sholning ichida doim keyin sirkulyatsiyada turadi bizni suvlar. To'xtab turmaydi-da, biz ochib qo'yamiz, doim suv aylanib turadi. O'shaning uchun bu toza bo'ladi. Asosiy gap menimcha suvda deb o'ylamang. Keyin havomiz ham juda toza, mana ko'rib turibsiz. Boshqa joylarga qaraganda havomiz toza. Shuni hisobi ham o'zi ancha bizni devzra guruchimizni mag'zi shirin. O'shaning uchun mashhur qilgan menimcha shunday deb o'ylayman. Ammo guruchni qancha ko'p yil saqlasalar, narxi ham shunga qarab oshib ketadi deydi Obujon aka. 1 yillik, 2 yillik, 3 yillik shunday guruchlar bo'ladi. Bular saqlaydi. Saqlagandan keyin albatta uni
nima deydi, sifati yana yaxshi bo'ladi. Turgan sari dam oladi deb nima qilardi? Ayniqsa sholni oqlagandan keyin guruch qilib qo'ysangiz, dam olsa ancha yana ham yaxshi bo'ladi guruchni. Masalan, endi yangisi baribir ozroq suv ko'taradi. Eskisi baribir qancha, ya'ni juda yulimasi 1 yil, 2 yillik bo'lgan sholar juda yaxshi bo'ladi. Dehqon akaning so'zlariga qaraganda, guruchlarni saqlash uchun maxsus xona quriladi. Tuzlik qopga solinsa, sholi uzoqroq turadi va hashorat tushmaydi. Qopni tuzlab turib, keyin o'shanga solsangiz, tuzga yopishmaydi qurtlar. O'sha ba'zida tuz ham solib qo'yishga to'g'ri keladi. Betiga ozgina tuz solib qo'ysangiz, o'sha kelmaydi. Keyin salqin joy bo'lmasa iloji yo'q. Salqin joy bo'lish kerak albatta. Suvdan chiqib, dehqonlar ozgina tin oladilar. Bir chetga o'tirib, tuginchadagi noz-ne'matlarni iste'mol qiladilar. Yangi rejalar haqida suhbatlashadilar. Qaytdan sanzi cho'ng'ora alsak tushunishmay turadi. Keyin guruchda eshitishmi, cho'ng'ora guruch deb keyin boshqacha qarashadi. Faxrlanamiz u guruchimizdan. Qaytda bo'lsa ham eshitib cho'ng'ora guruchidan osh deyib gapirsa g'ururlanamiz, faxrlanamiz. Ovujon aka ketmon ko'tarib suv ochadi. Sholi poyalar bilan suhbatlashadi. Sholilar bilan gallashadi, bu sholilarni ko'rib turib. Xuddi odam deydi, ular ham jon zot, jon bor deydi. Endi o'shanga qarab turib, demak, bunga suv kerak, yo dori kerak, yo boshqa kerak deb halilan gaplashasizlar. Xuddi o'zi farzandingizga bir narsa berish kerak bo'lsa, unga ham xuddi shunday berishgayda qarab turib gaplashasizlar o'shalarga. Shunday joyda yashaganda zerki bo'ladimi? Qarang, bunday joy jannat makoni bu, cho'ng'ada qishlog'imiz ko'rib turibsiz. Nimasi faxr? Faxr hamma joyi faxr, qarang. Toza havosi faxr. Chegara hududida bo'lsa ham tinch yashayapmiz. Shuning o'zi katta baxt hozir. Shuning o'zi katta baxt. Eng baxt tinchlik, ko'ngil xotirjamligi. To'g'rimi axir? Mana bu manzil Ajuboz deb nomlanadi. Ya'ni guruchni navlash jarayonlari mana shu yerda amalga oshiriladi. G'ana yediriladi, qancha iborali. Dasta. Shunda ham zo'r guruch chiqadi. Quritishida keyin sinib ketmaslik kerak. Hammasini o'ziga yarashaligisi borda, yaxshi yetishtiradigan odamni guruchi o'zgarib, farqi bo'ladi baribir. Bu yerdagi ayollarning ko'pi uy bekasi sanaladi, ammo yer qarashda, tomorqa ishida ularga teng keladigani yo'q. Qishlog'imizdagi asosiy faoliyat, oilalarda asosiy faoliyati sholichilik bo'lib, deyarli barcha aholi xonadonlarimiz sholi ekish bilan shug'ullanishadi. Xonadonimizdagi ayollarimiz sholi yetishtirishda turmush o'rtoqlariga yordam berishadi. Agar mavsumda bu yerga keladigan bo'lsangiz, turli mamlakatlardan savdogarlar kelganiga guvoh bo'lasiz. Har bir oiladan kamida 1 tonadan guruch sotiladigan bo'lsa, yiliga 427 ming tonnadan ko'proq guruch mamlakatimizning ichki bozorlariga boradi.